O'zbekistondagi Buxoro, Samarqand, Xiva, Qo'qon, Toshkent singari qadimiy shahar qal'alar o'zining miskarlari bilan dovruq taratgan. Ular mis buyumlarning ustasi sanalganlar. Mana bu chiroyli naqshlar bilan sayqallangan kumush patnis 20-asrning boshlarida Buxoroda yaratilgan. Bu haqda patnisning markazida bitib qoldirilgan Buxoroi sharif bitiga ham dalolat berib turibdi. Metal idishlarga xos eng asosiy xususiyat gravirovka va nafis o'ymakorlik sanaladi. Qadimda ibodat oldindan poklanish, tahorat uchun mana bu oftobalar va dastshoylardan foydalanishgan. Eng keng tarqalgan mis idish rang-barang suv qaynatishda ishlatiladigan choy idishlar bo'lsa ajab emas. Ularning eng yaxshi namunalari 19-asrga oid. O'sha paytlarda O'zbekistonda choy damlanadigan choynaklar ham paydo bo'la boshlagan. Ular o'zbek xalqi turmush tarzining ajralmas qismiga aylanib qolgan. Bu idishlar shunchaki ro'zg'or ehtiyojlari uchun ishlatilishi barobarida o'ziga to'q xonadonlarning ko'rki, jilosi sanalgan. Mana bu oftoba dastasining egilgan qismida uni yaratgan usta Nizomiddinning ismi o'yib yozilgan. U o'z davrida Farg'ona vodiysining eng qo'li gul ustalaridan sanalgan. Ko'za o'ymakorlikning eng nafis usullari yordamida shisha va feruza toshlari bilan zinatlangan.